Bazı faydalar da inşallah okul tamam mı? Şu medreseye tekişli bugün. Onları okşige öz ciddi yöndeşti. Yani biz böyle fakat yine bizi aldığımızda halakt kıp üyde durmasın diye mano demez. Belki şu böyle bir nerse bulsan yani. Onun bulup çıksan, karı bulsan diye yakşı niyet kıp veriş gerek. İnsan nime niyet tıksa o şey niyeti yarışı Allah da Allah verir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetti ki İzâ mâte ibn-i adam inqata anhu ameluhu illa min thalâs. Adam farzandı olsa onu ameli toktayın. Meğer üç nerse değil. Üç nerse zikir kılınadı, sadaka-i cariye ve şulardan bittesi veledun salihun yed'uleh. Dua kılarken salih farzand. Salih farzand. Yani demek biz farzandımız şunçaki böyle farzandımız belki hakkımızı dua kıladigen derecede salih farzand kılışken. Şimdi bu fakat dua kısa çünkü haliki sadaka-i cariye böyle yaptı. Şimdi eğer faraz kılın, oğluyuz karı bulup başkalarına Kur'an dersi verirseniz faraz kılın. Bitti adam ki Kur'an dersi verirse, kança oğluyuzu özü her Kur'an okuyken de sizge sahip getirir. O şu kabirde biz varsa daim sahip getirir. Ve oğluyuz şimdi başka bir oğluyuz Kur'an okuyacak. Sahip yine köpeğe, neçi beraber aşık getirir. Eğer alim bu seçir. Bir harf o'rgatishi bilan sizga savob bormi? Mana shular niyat qilishimiz kerak. Demak, ba'zi madrasani qoidalari yo'lma-yo'l inshaalloh aytib ketaman. Bola o'zi bilan smartfon va boshqa qimmatbaho buyumlarni olib kelishi taqiqlanadi. Nimaga? Yo'qolib qolishi mumkin birinchidan, ikkinchidan telefon chalg'itadi. Ya'ni hozirdan telefonga o'rgatish kerak emas. O'zi telefon fasodni uyasi o'zi zotan. Shu narsaga hozirdan o'rgatsa, ertaga u tark qila olmaydi bu narsani. Xususan qizlarga. Hozir qizlari madrasasiga tegishli gaplarni ham orada aytib ketaveraman. Qizlarga umuman smartfon berish kerak emas. Ya'ni mana qo'l bilan nima qiladigan telefonlar bormi? Aqlli telefon deyshan. Shunaqalar berish kerak emas, chunki internet ham o'tkazish mumkin, boshqa ham qilish mumkin. Zarari ko'p. Juda zarur bo'lsa oddiy, sodda telefon berish kerak. 10 yoshdan oshgan bolani shomdan keyin uyda 1 soat dars qilishini ta'minlash kerak. Hamda uy vazifasini bajarishini nazorat qilish kerak. Demak, e'tibor bersa, 10 yoshdan tepasi bo'lsa, shomdan keyinchi 1 soat dars qilsin uyda. Otalari nazorat qilinglar. 1 soat qizlar bo'lsa, bolalar bo'lsa, 1 soat shomdan keyin dars qilsin. 10 yoshdan tepa. 10 yoshdan past bo'lsa-chi, shu yerda qilgan darsi yetadi. 10 yoshdan past, 6 yosh, 7 yosh, 5 yoshli bolalar ham bor. Bu o'zi yarim bog'cha bo'lib qoldi. Shuning uchun bolalar kichkin shomdan keyin yana dars qilishga hojat yo'q. Shu yerda asrgacha qilgan darsi unga yetadi. Yetarli nagruzka. Uni oshirib yuborishga keragi yo'q. Oshirib yuborsangiz ham zararda. Bola bezib qoladi. Bu hamma tomonni hisobga olish kerak. Bir oyda 3 marta sababsiz dars qoldirgan bolaga madrasadan javob beriladi. Demak, dars qoldirish bo'lmasligi. Bu narsa ham o'sha jiddiy qarash kerak. Chunki bola kichkinaligidan o'sha tartib-intizomga o'rganadi. Umuman islomga xizmat qilish uchun ertaga farzandimiz. Ya'ni islomga o'zi xizmat qilish uchun bir jamoat bo'lib xizmat qiladi doim musulmonlar. Qayerda bo'lmasin. Jamoat bo'lsa islomga ko'p foyda keltiradi. Endi jamoatni 3ta sharti bor. 3ta shart topilsa o'sha jamoat muvaffaqiyat topadi. Bularda birinchisi birdamlik. O'sha jamoatda birlik bo'lish kerak hammasi. Hammasi bir jon bir tan bo'lish kerak. Ikkinchisi tartib intizom bo'lish kerak. Qonun qoida tartib intizom bo'lish kerak. Mana xuddi harbiy askarlarda nimalarda qanaqa tartib intizom bor? Har bitta narsasi belgilangan. Jazo bor, joyida hamma narsa belgilangan. Va uchinchisi itoat, itoat bo'lish kerak. Shuning uchun mana shu sifatlar musulmonlarda biz tarbiya qilib paydo qilishimiz kerak-da. Bu narsa kichkinalikdan boshlanadi. Mana shu kichkina yoshda madrasani tartib intizomidan u intizomga tushishni boshlaydi. Va madrasadagi itoatdan itoatga o'rganishni boshlaydi. Kelajakda ham bunaqa odam keyin xizmat qila oladi. Bo'lmasa qayerga borsa fitna qilib yuradi. Bu narsalarga masalan o'rganmagan odam bu yoqqa borsa ham bir ishkal chiqaradi, bu yoqqa borsa ham ishkal chiqaradi. Shuning uchun bu yoshlikdan boshlanadi. Dars qoldirish bo'lmasligi kerak. Umuman bo'lmasligi kerak. Bolalarni o'qitishda
hadya, musobaqa, farklarga olib chiqish kabi mukofotlash uslubi qo'llaniladi. Hamda o'tirib turish, masalan, adjimaniya turg'izib qo'yish yoki bir urib qo'yish kabi jazo uslublari ham qo'llanadi. Ya'ni har ikki uslubdan foydalaniladi. Ya'ni ham mukofotlash uslubi ham bor, ham jazolash uslubi ham bor. Bu aynan kitob va sunnatda targ'ib va tarhib deyiladi. Ya'ni qo'rqitish va targ'ib qilish. Alloh taolo ba'zan jannat bilan targ'ib qiladi, ba'zan do'zox bilan qo'rqitadi. Va mana shu jazolar haqida shariatda endi bu hammamizga ma'lum shariatdagi ahkomlar. Ya'ni bu uslublar birodarlar yangi narsa emas. Mana shu 1400 yildan buyon shu uslublar mavjud. Sahobalar payti ham bo'lgan bu narsa, chunki Qur'on buyurgan uslub, hadis buyurgan uslub. Qur'on aytdiki, ayollar masalasida Qur'on aytdi, birinchi vaz qilinglar, bo'lmasa yotoqni uzoqlashtiringlar, agar yana bo'lmasa uringlar deb. Endi vojib deyilmaydi, lekin buyruq shaklida kelgan. Buyruq shaklida kelgan. Lekin albatta ulamolar sharhlarida aytishadi, hadislardan kelib chiqib, shunaqa urushki bu go'sh parchalanmasligi kerak. Ya'ni qattiqroq ursa go'sh parchalanadi, masalan, yoki suyak sinish yoki bir zarar ko'karish va hokazo, bunaqa bo'lmaydi, bunaqa. Balki achitib qo'yuvchi shuni bir noto'g'ri qilgan ishini sezdirib qo'yishdi maqsad. Shuna xato bo'lganini sezdirib qo'yish uchun bir achitib qo'yuvchi ulamolar aytishadi, hatto orqasiga masalan ursa bo'ladi. Aynan mana shu narsa bolalar haqida ham hadis bor. Sahih hadis. Payg'ambarimiz aytdiki, bola 10 yoshga to'lib namoz o'qimasa uringlar. Mana bu yerda buyruq kelgan. Vaholanki 10 yoshda balog'atga yetmaydi ko'p bolalar. Ya'ni hali balog'atga yetmay turib urushga buyurilyapti, bu o'sha namozga odatlanish uchun. Demak, balog'atga yetib o'qimasa o'zingiz tushunib olavering buni. Demak, har ikki uslub. Chunki ba'zi inson yaxshi gapdan tushunadi, ba'zi inson yomon gapdan tushunadi. Mana shu hayotda ham o'zimiz ko'ramiz-ku, ba'zi insonlar bo'ladi, andishani otini qo'rqoq qo'yadigan insonlar bo'ladi. Haligi odob ko'rsatsangiz, yaxshi muomala qilsangiz, sizni boshingizga chiqishi boshlaydi. Haligi aytadi-yu, yelkangga chiqargin, boshingga o'zim chiqib olaman. O'sha qabiladan odamlar bo'ladi. Qancha yaxshi muomala qilsangiz, u sizga shuncha tepadan kelishi boshlaydi. Mana shunaqa odamlarga bir chiroyli bitta odoblantirib qo'ysangiz, dunyodagi eng odobli inson bo'lib qoladi, shunaqalar bor-ku. Hayotda ko'rilgan buni. O'shanga demak shu vitamin yetishmaydi. To'g'risi. Alloh taolo insonni yaratgan va o'zi Qur'onda buyuryapti, hadisda payg'ambar buyuryapti. Alloh taolo inson tabiatini biladi, chunki o'zi yaratgan. Uni biladi, ichiga Alloh taolo qanaqa tabiatlar solganini Alloh biladi. Alloh o'zi o'rgatyapti, ya'ni joyi kelganda maqtashi ham hadislarda payg'ambar maqtardi sahobalar ba'zan. Demak, joyi kelganda ham targ'ib qilamiz, joyi kelganda jazolash ham kerak. Buni ya'ni to'g'ri tushunish kerak. Mana eskidan bizni xalqimiz shu narsani yaxshi bilgan, chunki islom eng rivojlangan joylardan bo'lgan. Mufassir muhaddislar eng ko'p chiqqan O'rta Osiyo. Mana shu yerda xalqimiz aytardiki, bir talabani ustozga topshirganda go'shti sizniki, suyagi bizniki der. Hozir biz masalan u yerdagi madrasada ikkita odam shunaqa deb 35 ta bola bor edi. Shu yerda madrasada ikkita odam shu gapni aytdi. Endi u ham haqiqatan aytdimi yoki qanaqa aytdi bilmaymiz. Lekin har holda aytdi. Ya'ni asl mana shu. Ya'ni qanday bo'lsa ham tarbiyala shuni odam qil degan. Albatta birodarlar, ifrot bilan tafritni orasida, ya'niki faqat uraversa ham bola bez bo'lib qoladi. Keyin ta'sir qilmaydigan bo'lib qoladi. Buni albatta ustozlar biladi bu narsani. Urush bu nihoyatda kam, bir ko'zini qo'rqitib qo'yish uchun shunaqa bir narsa. Shariatda mana shunaqa. Shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdiki, shubha bo'lganda va hududlarni qilmanglar. Shubha bo'lsa. Chunki qo'l kesishdan maqsad odamlar ko'zini qo'rqitib qo'yish, jinoyatni to'xtatishdi. Va bu tariximizda bo'lgan Abu Bakr radhiyallohu anhu payg'ambarlardan keyin eng afzal inson Abu Bakr. Cho'lda munchoq yo'qolib qoladi-ku, Oyisha onamizni munchoqi yo'qolib qolganda hamma qidirib to'xtab qolgan, suv ham yo'q tahorat qilishga. Nihoyatda bir haligi hamma siqilgan holatda, asablar tarang bo'lgan holatda hamma odamlar gapirishni boshlaydi.
Ali Oysha aybdor degandiki, Abu Bakr shuni eshitib juda jahli chiqib keladi. Shunda payg'ambarimiz boshini Oyshani radhiyallohu anha tizzasiga qo'yib uxlayotgan bo'ladi. Kelib Oysha onamizni shunaqa qattiq chimchilaydiki, sen deb turib mana shu butun karvonni to'xtatib qo'yding deb turib, biroz qattiq chimchilaydi. Zo'rg'a chidadim deydi, lekin Rasululloh uyg'otmaslik uchun qilmayman. Ya'ni bular sahobalar va payg'ambardan keyin eng afzal inson. Endi Umarniki qo'yavering. Agar bu eng mehriboni, payg'ambarimiz aytdiki, arhamu ummati bi ummati Abu Bakr. Ummatimning eng mehribon kishisi Abu Bakr degan odam shunaqa bo'lsa, Umarni qo'yavering. Ya'ni maqsad nima? Ya'ni maqsad shuki, biz hozir ba'zi tushunchalar, ya'ni g'arbdan o'ta ta'sirlanib qolganmizki, haligi inson huquqlari degan bir kufriy shiorlardan nihoyatda bir tarafga bo'lib ketilganda, ya'ni har ikki targ'ib, tarhib hammasi bo'lish kerak, ta'lim, tarbiyada. Xalifa Xorun ar-Rashid o'zini o'g'lini ta'limini Kisoiy degan mashhur nahv olimiga topshirib qo'ygan. Qancha odobini beradi. Hatto bir kuni o'sha odobini berayotgan payt kirib qoladi, yig'lab tez yoshlarini artib oladi. Yig'lab turgan bo'ladi, ya'ni urganidan yig'lab turgan bo'ladi. Xalifa Xorun ar-Rashid kirib qoladi. Shunda aytib bermaydi. Mana shu bizni tariximiz. Shuning uchun bu narsada biz jiddiy qarashimiz kerak. Ya'ni o'sha haqiqiy erkak qilib yetishtirishimiz kerak. Biz nihoyat erkalab, hech bir nima qilmasdan, bir qattiq turmasdan agar yetishtirsak, ikkalasi ham bo'lishi kerak. Yani, unaqa bo'lsa qiz bolaga o'xshab qoladi. Ya'ni kelajakda ko'p foyda keltiradi. Ilgari aytishardiki, bir bolaga 7 mahalla ota bo'ladi deb turib. Ya'ni 7 mahalla tarbiyalashga haqqi bor edi. Bir noto'g'ri ish qilayotganini ko'rsa boshiga qo'yardi masalan, quloqini cho'zib qo'yardi. Lekin hozir quloqini cho'zish u yoqda tursin, o'zingizda eng yaqin birodaringizning o'g'liga sal qattiroq gapirsangiz xafa bo'ladigan bo'lib qoldi. Rajuliyat ketib qoldi-da ummatda. Ya'ni bizda deylik, rajuliyat, erkaklik. Bundan keyin bitta narsa bor, otani muhabbati bilan onani muhabbatini orasida farq bor. Onani muhabbati qanaqa bo'ladi? Onani muhabbati shuki, ona o'g'limga hech bir zarar tegmasin, o'g'limni ustiga changam tushmasin, qo'lini sovuq suvga urmasin, hech bir qiyinchilik ko'rmasin. Onani fikrlash tarzi shunaqa bo'ladi. Endi rijollariki qanaqa bo'ladi? Ya'ni otaniki, otani fikrlash tarzi, ota ko'proq uzoqroqni o'ylaydi erkak bo'lgani uchun. O'g'lim biroz qiyinchiliklarni ko'rib kelajakdagi kattaroq qiyinchiliklarga, hayotga tayyor bo'lsin. Ota mana shunaqa tafakkur qiladi. Ya'ni biroz qiyinchiliklar ko'rsin. Hatto boy millionerlar ham bolasini biroz ishga solib qo'yadi. Oddiy past ishlarga, masalan, qiyin ishlarga solib qo'yadi. Ya'ni pul topish qiyinchiligini ko'rsin. Hayotni ko'rganda bular va farzandini xayrini xohlaydi. Chunki hozir o'g'lini kursusiga o'tkazib qo'ysa, hamma pulini sovuradi. Shuning uchun o'shani qadrini bilishi uchun qiyin ishlarga solib qo'y, ko'rsin pul topish qiyinligini. Mana bu ham tarbiya bu. Hozir afsuski shu erkaklari fikrlash aynan ayollari fikrlashiga o'xshab qolgan. Sovuq suvga qo'lini urmasin, hech bir qiyinchilik chekmasin. Erkaklar shunaqa o'ylangan, bu bunaqa bo'lmaydi. Biz shuni tarbiyalashimiz kerakki, bir ajoyib misoli yaqinda bo'ldi. Madrasamizda bir eng kichkina bo'lib 5 yoshli talaba bor, Qur'on yodlaydi, yotib ham qoladi. Uydagilar qo'rqmasin deb bir kun uyga qo'yib qo'ydim. Choypoy qilib berib, qiynalmayapsanmi u bu deb uydagilar so'rashgan. Hali 5 yoshli mana shuncha bir. Shu stoldan balanmas. Haliga qiynalmayapsanmi desa, qiynalyapman, endi nima qilamiz? Sabr qilaman-da deb javob bergan. Keyin aytgan, yig'lamayapsanmi desa, yig'lamayapsanmi desa, jannatga kirish osonmi opa dedi. 5 yoshli bola. Ya'ni mana shunaqa sag'irus sinni kabirul aqida. Yoshi kichkina, aqidasi katta insonlarga yetishtirish kerak. Shuning uchun bu narsaga jiddiy qarash kerak bolalar tarbiyasi. Keyingisi bolada mukofotlash, rag'batlantirish kabi turli yo'llar bilan o'qishga hamda madrasa va ustozga nisbatan hurmat va muhabbat paydo qilishga harakat qiling.
Bazılar madrasa bilen korkutarken. Madrasaga obaraman deb turib. Bu oruslar uslubiga o'xshaydi ki, oruslar soqolli babaylar bilan qo'rqitardi. Aynan o'shalar uslubiga o'xshagan narsa. Bu noto'g'ri narsa birodar. Bu madrasaga muhabbat paydo qilish kerak. Madrasaga chunki qancha qo'rqitsa, shu joydan qalbida sovuqlik bo'ladi. Ustozga nisbatan ham muhabbat paydo qilish kerak. Ustozingni doim hurmat qil, faqat yaxshiga. Nimaga? Muhabbat, hurmat bo'lsa, o'sha odamdan siz foyda olasiz. Agar hurmatingiz bo'lmasa, hech qachon o'sha odamdan foyda olmaysiz. Bu juda muhim narsa. Shuning uchun madrasaga nisbatan boshqa mukofotlash bilan, ya'ni bezdirish kerak emas, qaytanga qiziqtirib muhabbat paydo qilish. Bola ustoz yo madrasadan shikoyat qilganda, bolani oldida ustoz yo madrasa haqida salbiy gaplarni gapirmaslik kerak. Masalan, bola ba'zan shikoyat qiladi. Kelib turib, ustozim bunday qildi deydi. Masalan, har qanday bir narsani aytish mumkin. Shunda bolani oldida turib, "Ey ustozing noto'g'ri qildi, nimaga bunaqa qiladi?" deb turib, bolani oldida qahramonlik qilib telefonni terib, "Bunaqa qilmaydi. Bu uslub emas, birodar." Uslub qanaqa? "Sen o'zingda ayb bo'lgan bo'lsa kerak." deb turib, bolani nima qilasiz? Keyin telefon qilib yoki kelib, boshqa joy ustoz bilan kelib, "Ha, birodar, nima bo'ldi? Qanaqa bo'ldi?" deb shunaqa so'ra. Shuna hal qiling. Chunki siz bu narsa nima bo'ladi? Bolaning ustozni ehtirom qilishiga ta'sir qiladi. Uni oldida siz ustozni kamsitdingizmi? Bolaning qalbida haligi hurmat tushadi, madrasadan sovutadi, hamda o'qishini susaytiradi. Natijada zarar bolaga bo'ladi, birodar. Bu ustozga-ku bir zarar tushmaydi, uni bir joyga kamay qolmaydi. Bolaga zarar. Hurmati kamaygan sari bola o'qishga ham qiziqish qolmaydi. Bu narsa o'zi hadi bolani oldini olaversam to'g'ri emas. Masalan, biz o'zimizni qanaqa ko'chada urushib yig'lab kelsa, aybi o'zing. Hech qachon qaytanga urushib berishardi bor-ku. Qaytanga urushib berishardi. Shuning uchun ko'chada bo'lgan bir narsani uyga olib kelmas edik. Ya'ni urib urushib bir joyimiz bir narsalar bo'lib ketsa ham hech qachon kim shikoyat qilmagan. Shikoyat qilsa, chunki masalan uydagilar o'zimiz urushib tashlashadi. Agar biz bir shikoyat qilganda yonini olsa, keyin shunaqa bo'lib qoladi. Hali boygichacha birodar yana bitta aytgan narsa ekan. Shu kichkinaligida aytgan gapi, "Sen shu kichkina joningni bersang, bergini oldimga shikoyat qilib kelmagin" derkanda. Urushib joningni bersang, berib nima qilib ketgani? Oldimga shikoyat erkak bo'lib yetishtirganda haqiqatan. Shuning uchun o'zi bilan yolg'iz qoldi, telefon qilib yoki kelib ustoz bilan tushuntirib so'rab nima qilinadi, hal qilinadi. Keyingisi, imkon qadar har kuni bolani Qur'on va odobdan o'rgangan yangi darsini so'ra maktab turing. Ya'ni har kuni keldim madrasadan, qani bugun qaysi qancha yodlading, shuni o'qib ber. O'qib bergandan keyin bir maktab qo'ysangiz, yanada ko'proq harakat qiladi ertasiga. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu bolalarni o'qishiga ahamiyat beraylik, keyin ustozlarga yordamchi bo'laylikki, bolani tarbiyalashda. Chunki ustoz o'zi bilan bu narsa bo'lmaydi. Ota-ona uyda yordamchi bo'lib so'rab, qiziqtirib bolani shundagina bir rivojlanishlar bo'ladi. Subhanakallohumma va bihamdika la ilaha illa anta.